Салам, достор! Сиздер күткөн жаңылык. Сиздерге айтканбыз мурунку рилсте, меню алмашат деп. Азыр сиздер менен Ташкенттен келген, 22 жылдык стажы бар бренд шеф повар менен тааныштырам. Анда эмесе кеттик. Assalomu alaykum, Bozorqo'rg'on ahli, Qirg'iziston! Mana biza Toshkent shahrining Bosphorus Family restoranidan shu restoranni tizimlashtirish, обучение поваров, yana nima desam bo'ladi, menyularni o'zgartirishga keldik. Xudo xohlasa, bizani Safixo kompaniyamiz bor. To'rtdan oshiq dunyo bo'yicha ishlaydi, Germaniya, Amerika, Fransiya bo'yicha ishlanadi. Именно restoranlarni yurg'izish, tizimlashtirish, повар larni обучения si bo'yicha Family restoraniga, xudo xohlasa, yangi menyular, yangi taktikalar, ofitsiantlarni обучения si, профессиональный hamma odamlarni olib kelganmiz. Xudo xohlasa, zo'r bo'ladi. Hamma Bozor qo'rg'ondagilarni shu yerga taklif qilib qolamiz, marhamat. Мынакей, достор, повар менен таанышып алдык. Сиздерге жаңылыгыбыз ушул болчу. Суроом: сизге Кыргызстан жактыбы? Жакса, эмнеси менен жакты? Qirg'iziston ahli juda mehmondo'st ekan, juda yoqdi. Bozor qo'rg'ondagi, Jaloloboddagi barcha restoranlarni aylandik. Judayam zo'r atmosfera, zo'r insonlar, judayam zo'r, hammasi yoqdi, xudoga shukur. Endi mana, xudo xohlasa, mana shu Bozor qo'rg'ondagi Family restoranini imkon qadar профессиональный darajaga olib chiqamiz. Повар larni обучения sini judayam zo'r qilamiz, xudo xohlasa. Kelganinglarda yoqadi. Narxlari ham juda приемлемо, juda qimmat emas, средний уровень da bo'ladi, lekin taomlari профессиональный и очень большой уровень da bo'ladi. Xudo xohlasa, kelib yeb ketasizlar. Go'shtli taomlarimiz juda ko'p. Именно вот турецкий блюда lar bo'yicha, турецкий ovqatlar bo'yicha aytib o'tishim mumkin. Adana kaboblar, qafaslar, qo'zi qafaslar, etlar, go'shtlar zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Hammanglarni kutib qolamiz. Salatlarimiz ham zo'r, кстати. Kelinglar, mana, marhamat, Family restoraniga. Мынакей, достор, өзүңүздөр билгендей эле, жакында жаңылыктар болот, андыктан биз менен болуңуздар.